barchasi inson qadri uchun. Inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili doirasida Andijon viloyatida foydalanishga topshirilgan mana bu zamonaviy 8-chi oilaviy poliklinika 55 mingdan ziyod aholiga xizmat qiladi. Asosan ushbu hududda ko'p qavatli uylar mavjud. Yana bir e'tiborlisi, mamlakatimizda ilk bor ushbu oilaviy poliklinika 24 soatlik rejimga o'tgan va 20 koykalik alohida davolash statsionar bo'limlari ham tashkil etilgan. Bu joyda yaratilgan sharoitlar va aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy ko'riklar xususida yaqindan tanishish maqsadida binoga kirib boramiz. Bu joydagi aholi uchun berilayotgan imtiyozlar, umuman yaratilgan sharoitlar aholini mamnun qilmoqdami? Shu haqda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Umuman mana shu oilaviy poliklinika haqida ma'lumot berib o'tsangiz, oilaviy poliklinikada qanday sharoitlar yaratilgan? Buning avvalgi holati qanday bo'lgan? Biz 8-chi oilaviy poliklinikamiz 56600 aholiga tibbiy xizmat ko'rsatadi. Poliklinikamiz 2021 yil loyihaga kiritilgan edi. Bizga juda ham yaxshi qulay sharoitlar yaratish maqsadida tezlik bilan bizga 8 oy muddatiga shu yerga 2-chi mikrorayonga sog'lom avlod mafoyasiga shu yaxshi muhtacham bino qurib foydalanishga topshirildi. Bizning ilgarigi binoimiz 4-chi mikrorayonda joylashgan, kichik hududda joylashgan bino deydi. Yotoqxonaga moslashtirilgan bino deydi. Endi unaqa tibbiy shart-sharoitlarga xizmat ko'rsatish imkoniyatlari kamroq edi. Xonalari ham kam edi, torroq edi. Ayniqsa emlash kunlarimiz ichi noqulayliklar ancha bo'lardi. Shuning orqasidan e'tirozlar bo'lar edi. Endi xudoga shukr, mana yurtboshimizning tashabbuslari bilan, yordamlari bilan bo'ldi. Juda ham yaxshi. Hozir bu poliklinikamiz hamma yangi zamonaviy tipovoy bo'lib qurildi. Hamma sharoitlarga ega bo'lgan holda bo'ldi. Gapimiz davom ettiramiz. Mana shu barchasi inson qadri uchun deyilyapti va ijtimoiy dorixona. Ko'p joylarda shu ijtimoiy dorixona haqida ko'p so'z yuritamiz. Buni ahamiyati qanday? Aynan nima uchun endi bu ijtimoiy dorixona deb yuritiladi? Biz bu ijtimoiy dorixonamiz arzonlashtirilgan farqi. Ko'chadagi dorixonalardan arzonlashtirilgan. Dori darmonlarni aholiga yetkazib berish tartibi ham umuman o'zgardi, to'g'rimi? Har bitta fuqaroga ma'lum bir miqdorda ma'lum bir dorilarni yetkazib berish tartibi ham. Nechta turdagi bir dorilarni berish tartibi. Bu aholiga qanchalik qulaylik yaratyapti? Bizga mana hozir o'zimizga 60 xil turdagi dori-darmonlar deyilgan. Undan 16 xili stomatologik vositalar, 10 xili antiseptiklar va 39 xili dori-darmonlar, poliklinika sharoitida foydalaniladigan dori-darmonlar bo'lib berilyapti. Muhtoj bo'lgan bemorlarga poliklinika shifokorining nazoratida bo'lgan retseptlari asosida u dorilarni poliklinika aholimizga taqdim qilyapmiz. Bugun aholining ko'pligini ko'ryapmiz bu joyda. Bu yerda bir qanaqadir chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik o'tkazilayotgan bo'lsa kerak. Mana yil boshidan biz Andijon davlat tibbiyot instituti xodimlari, kafedra xodimlari bilan birgalikda kelishilgan holda malakali mutaxassislarni bizga yordam berishyapti, kelib aholimizni tibbiy ko'rikdan o'tkazishyapti, chuqurlashtirilgan. Bunga hozir mana 14 ta shifokor 16 xil mutaxassislik bilan kelib, shu yerda tibbiy ko'riklarni o'tkazyapmiz. 56 ming aholimizni tibbiy ko'rikka chaqirganmiz. Moddiy texnik bazamiz ham juda ham yaxshi ta'minlandik bundan. Tibbiy jihozlar bilan ta'minlandik biz. Ancha-muncha yetishmayotgan jihozlar bilan mukammal ta'minlandik. Zamonaviy yangi poliklinika qurildi mikrorayonimizga. Juda ham xursandmiz. Hamma sharoitlar bor. Vrachlar, hamshiralar muomalasi juda ham yaxshi. Juda ham xursandmiz. Men UZI'ga tushdim, kardiogramma, okulist, hamma bo'limlar bor. Hamma sharoitlar bor, issiq. Tashqarida sovuq bo'lishiga qaramay, ichkari juda ham issiq, yaxshi. Zamon talablari asosida foydalanishga topshirilgan poliklinikada aholi salomatligi uchun keng imkoniyatlar yaratildi. Har bir xona xorijning ilg'or dastgohlari, zamonaviy tibbiyot asbob-uskunalari bilan jihozlandi. Tibbiy ko'rikdan o'tish insonlar uchun juda ham muhim deb o'ylayman, chunki og'risangiz ham, og'rimasangiz ham bir yilda hech bo'lmaganda tibbiy ko'rikdan ikki marta o'tib turish kerak deb o'ylayman. Odamlar o'zini salomatligi uchun, ayniqsa bu yosh bolalar, yosh bolasi bor bo'lgan onalar uchun juda ham muhim deb o'ylayman. Menda ikkita farzandim bor, bu yoqqa chiqishga sharoitim bo'lmay qoladi. O'sha paytda telefon qilib chaqirsak, ular kelib, o'zini o'sha muolajalarini qilib, o'zining tavsiyalarini berib, dori
darmonlarni yozib berib ketyapti. Bizda mana hozir yangicha elektron poliklinika joriy qilinyapti. Bunda mana hozir har bir kelgan, buni yangiliklar juda ham ko'p. Har bir kelgan aholi elektron tarzda ro'yxatga olinadi. Kimni qaysi adresdanligi, kim vrach kim, hamshirasi kim, qaysi mutaxassis kirish kerakligi qo'lida chek chiqarib beradi. O'sha cheki bo'yicha borib xonalariga do'r o'sha shifokori bo'shagandan keyin shu paytda deb soatlariga do'r ko'rsatib beradi. O'sha shifokorga kirishi qabuli nima qiladi? Bu ham bitta aholiga yengillik tug'diradi. 55 mingdan oshiq aholi, 56 ming aholi bor deyapsiz. Umuman mana shularda guruhlarga bo'linganmi? Xavf guruhi, mana shu 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi toifalarga bo'linganligi, mana shu tartiblar, xatlovlar haqida ham gapirsangiz. Bizda 2020 yili dekabr oyida aholimizni yoppasiga xatlovdan o'tkazish bo'lgan. Shunga ko'ra biz aholimizni 4 ta guruhga ajratganmiz. Tayanch guruhi, yengil xavf guruhi, o'rtaga xavf guruhi va hamda 4-chi og'ir xavf guruhlariga ajratib olganmiz. Bizda asosan 1-chi, 2-chi guruhimiz o'ziga o'zi xizmat qiladi. Sog'lomlar, poliklinikaga tibbiyotga muhtojligi bo'lmaganlar, 3-chi, 4-chi guruhimizdagilar poliklinikaga shifokor ko'riviga muhtoj bo'lganlar, tez-tez ko'rinib turadigan qatlamga ajratib olganmiz. 4-chi guruhdagilar ayniqsa yotoq bemorlarimiz bo'ladi. Ularni haftada bir marta shifokor borib uyiga nazoratini qilib keladi. 3-chi guruhlarimizni bir oyda bir ko'rik tashkil qilingan. Tibbiyot institutimiz bilan birgalikda hozir chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rigi o'tkazilyapti. Shunga ko'ra hali tahlil qilamiz buni. Biz tahlilini ko'rgandan keyin qaysi bemor ambulator sharoitda davolanishga muhtoj, qaysi bemorimiz statsionar sharoitda muhtoj, qaysi bemorimiz shaharmi qiyosda, qaysi bemorimiz viloyatmi qiyosda, shularni hammasini ko'rib, chiqib o'rgangan holda tahlil qilamiz. Aholini chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish borasida Andijon davlat tibbiyot instituti tomonidan ishlab chiqilgan yo'l xaritasiga asosan dastlab Shahrixon, Marhamat, keyin Andijon shahri aholisi o'rtasida sog'lomlashtirish tadbirlari o'tkazildi. Guruhlarga bo'lib olingan holda malakali shifokorlar, professorlar tibbiy ko'riklarni tashkil etishdi. Prezidentimiz Andijon viloyatiga tashriflari davomida Andijon davlat tibbiyot institutiga aholini sog'lomlashtirish bo'yicha alohida topshiriqlarni berib ta'kidlab o'tishdi. Bu yerdagi birinchi masala shu Shahrixon tumanini aholisini salomatligini yaxshilash bo'ldi. Bu borada biz Shahrixon tumanida 305 mingdan ortiq aholisini to'la qaytadan tibbiy xatlovdan o'tkazildi hamda guruhlarga bo'lib olinib, shu guruhlarning ichidagi asosiy kasalliklar qaysi kasalliklar tarqalganligi bo'yicha statistik ma'lumotlarni olganimizdan keyin shu kasalliklarga qaratib mutaxassislarimiz yo'naltirdi. Bunda aniqlanishsa shu yurak qon tomir kasalliklari hamda endokrinologik kasalliklar shu Shahrixon tuman aholisida ko'plab uchray turganligi aniqlanib, hozirda ushbu kasalliklar bo'yicha skrining tekshiruvlari davom etib kelmoqda. Endi yana bir qo'yilgan topshiriqlari shu Shahrixon tajribasini butun bir viloyat bo'yicha olib borishdi. Andijon davlat tibbiyot institutiga topshiriq qilib berishgan. Bu bo'yicha biz Marhamat tumanida ham shu tekshiruvlarda skrining tekshiruvlarini olib bordik hamda bu bo'yicha ishlar olib bordik. Endi galdagi navbat shu Andijon shahrida shu skrining tekshiruvlarni o'tkazish bo'lib, mana bugun biz Andijon shahridagi yangi ochilgan 8-chi oilaviy poliklinikada 3-chi, 4-chi guruhga kirgizilgan bemorlarni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Aholini biz hatto natijalarini o'rganib chiqqanimizda 3-chi guruhda 8 mingdan ortiq hamda 4-chi guruhda 630 ta bemorlar borligi aniqlandi. Hozirda biz 3-chi, 4-chi guruhdagi shu poliklinikaga murojaat qilish mumkin bo'lgan aholini bu yerda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik qilmoqdamiz hamda xatlov natijalariga ko'ra uyida kirib ko'rish joylarida tibbiy ko'rik tashkil qilishi zarurati tug'ilgan. 400 dan ortiq bemorlarimiz bor ekan, ularda joyida hamma mutaxassislarimizni yo'naltirilgan holatda tibbiy ko'riklarni o'tkazib beramiz. Aynan zamonaviy
texnologiyalar, zamonaviy apparaturlar yordamida biz bemorlarni ko'ryapmiz va ushbu bemorlarda aynan chuqur murakkab kasalliklarni, o'tdosh kasalliklari, jigarlarda yog' boshish, o'sha yuraklardagi o'zgarishlar, homiladorlarni ham chuqur tahlil qilyapmiz va aynan aholiga katta yordam bo'lyapti. Aynan nafaqat ularni aniqlash, birlamchi kasalliklarni, balki kasalliklarni dinamik tekshiruvini aniqlayapmiz va ushbu narsa juda ham ahamiyatli. Bemorlarni vaqtida davolash uchun va bemorlarni to'g'ri tashxislab, to'g'ri kuzatish uchun yordam beradi. Hozirgi zamonaviy aynan jihozlarni afzalliklari doplerografiya, qon tomirlarini ko'rish, to'qimalarni yaxshiroq ajratib olish, mayda to'qimalarni, strukturalarni yaxshi ko'ra olamiz. Toshlarni, mayda toshlarni aniqla olamiz. Albatta, nafaqat bir soha bilan, balki yumshoq to'qimalarni aynan ko'ra olamiz. Homiladorlarni chuqurroq o'zlashtira olamiz. Shu narsadan juda afzalliklari juda ham ko'p va qiyinchiliklari yo'q. Chunki hamma zamonaviy apparaturlar bo'yicha bilimga egamiz. Shuna, barcha qulayliklarni o'zida mujassam etgan poliklinikada xodimlar malakasini oshirishga ham alohida e'tibor qaratildi. Bunda institut bilan hamkorlikda tajriba almashish, har bir bemorning kasalligiga ilmiy asoslangan holda tashxis qo'yish va davolash choralari ko'rilyapti. Yuqorida qayd etilganidek, poliklinikada bemorlarni yotib davolanish uchun ham alohida sharoitlar yaratib berilgan. Meni ayollarim og'rirdi, bellarim og'rirdi. Mana 4 kun bo'ldi, 4 kundan beri har qalay natijasini bildim. Sog'ligim tiklanyapti. Bundan buyog'iga vaqti-vaqtida kelib, davolanib, o'zimiz sog'ligimizni tiklab, chiroyli harakat qilib, yashab yurishga harakat qilamiz. Yo'llanma asosida shahar markaziy shifoxonasida, boshqa yana bir ko'rsatmasiga asosan boshqa shifoxonalarda davolanishardi. Mana endi bunaqa sharoitlar bo'lib, bunaqa yangicha uslublar bo'lib, bular o'zimizni hududimizda shu yerda uzoq masofaga bormasdan o'zimizda davolanishyapti. Meni yurak kasalligi bezovta qilardi, xavfsizlik bezovta qilardi. Mana kelib davolanyapman. Ashin yaxshiman. Xudoga shukr. Mana davolashyapti. Vaqtida o'kullar, vaqtida dorilar, ovqatlari 3 mahaldan berilyapti. Chiroyli davolanib o'tiribmiz.